Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Ish o'rni yarataman. Shu o'zimizning fuqarolarimizni, ukalarimiz, singillarimizni chetga chiqib ketmasligiga men hissa qo'shaman deb. Yaxshi loyiha bilan, taklif bilan mas'ullarning oldiga kirib borayotgan vaqtida o'shalardan bir narsani ta'ma qilib, pul kutib, shu kayfiyatim yo'q, boshqam yo'q degan har xil bahonalarni qilib qo'l qo'ymay, uni qiynayotgan odamlarga murojaat qilmoqchiman. Ana o'shalar mana shu yurtdoshlarim shu yerga chiqib qiynalishiga shular sabab bo'lyapti. Eng katta sababchi o'shalar. Men ishonchim komil. Agar shunaqa byurokratik to'siq, mana shunaqa o'zini nima deydi, shaxsiy manfaatini o'ylash, faqat bu dunyoni g'ami bilan yashash degan ana nimadan sal kechsa u odamlar, u bu hayot degani faqat bu dunyo degani emas, uni javobi bor hamma narsani. Shundan sal kechib, sal vijdonan ishlashga o'tadigan bo'lsa, O'zbekiston 1 yilda 1 million ish o'rni yarata oladi. Bunga bizning resursimiz va imkoniyatimiz ham bor. Biz buni juda yaxshi bilamiz. Oddiy borib ana qishloqdagi oddiy odam bilan gaplashing yoki oddiy bola bilan gaplashing. Hammasini kallasida bir g'oyasi bor, taklifi bor, nimadir qilaman deb yonib turibdi. Lekin bitta qadam bosadim, bo'ldi. Shu yerdan boshlanadi to'siq. Mahalladan boshlanib qolganigacha. Ey qaraydi, u yoqqa qarab, bu yoqqa bizda baribir bo'lmasa ekanda deb keyin o'zini ketishga urayapti. Avvalo biz shundan o'zi kechirib berishimiz kerak. Ayting, qancha qonun, qancha qaror, qancha farmonlar chiqarib berildi. Yana lekin amalda borsangiz, tadbirkor hali ham nima yangi ish o'rni yashirishga majbur bo'lyapti. Yoki ko'rsatishni xohlamaydi. Yoki hali ham borsangiz, tadbirkorga nima deydi? Tadbirkor sifatida emas, dushman sifatida qarash anaqasi qolib ketgan. Qo'shimcha narsalarni yuklash, boshqa qilish. Biz hozir yangi ish o'rni yaratish haqida gapiryapmiz-da, o'zi yaratib bo'lganlari ham hozir tashlab qochib ketishni o'ylab yurganlari bor. Bu nima bilan bog'liq? Hammani o'zini subyektiv ichidagi ana manfaati bilan bog'liq. Qachonki o'zini ichki mana shunaqa nima deydi, g'arrazli o'zini shaxsiy manfaatini sal chetga surib, umumiy xalq, davlat, jamiyat manfaatini sal ishlashga o'tilsa, bir natija bo'lgan bo'lar edi. Men shunga ko'p jahl nima bo'lamanki, hozir yaxshi gapni aytdingiz. Til o'rgansin, kasb o'rgansin. O'shanda unga yaxshi ehtiyoj bo'ladi. Juda yaxshi masala. Lekin tilni, kasbni kim o'rgatadi? Bormi o'rgatadigan odam yo'qmi? Borini ham ko'pchilik ketib qolgan. Qolganlari ham ketish bilan ovora. Qadriga yetmayapti chunki ular. Biz ularga yaxshi pul to'la olmayapmiz. Shuning uchun bitta yaxshi iltimos bo'ladi, qanaqa ma'nodaki biz xolimizmi yo'qmi? Yaxshi shu mehnat bozoriga yaxshi shunaqa mutaxassis yetishtirib chiqishimiz uchun chetdan mutaxassis chaqirib kelishga majburmiz. Kuchimiz shunaqa sarflashga chiqishimiz shart, boshqa yo'limiz yo'q. Chunki o'zimizda bunaqa resurs yetmayapti. O'qituvchilar bunga o'rgatadigan odamlar kam, juda ham. Shuning uchun chetdan odam olib kelishimiz kerak, eng zo'r professionallarni. Ular kelib shunchaki yerda ana g'isht terish, boshqa qilish degan uje eski texnologiya bo'yicha o'rgatish kerak emas. Yangi texnologiyani o'rgatish kerak. Nimaga shu paytgacha kasbni o'rgatishda internetda yangi dasturiy mahsulotlarni ishlab chiqarish masalasi bo'yicha o'rgatish yo'q bizda. Mana dunyoning bozorda talabiga javob beradi IT texnologiya bo'yicha. Yoki men o'zim ham qiziqdimda yaqinda. Bitta printerni kartridjini zapravka qilishni o'rganish ham qiyin ekanda, lekin juda ana nima talab yuqori bo'lgan kasb. O'zim bittasiga chiqsam $600 bersang, bir haftada o'rgataman deyapti. Mana chunki u shuni biladi sir sinoatini. Biz eng ana talabi yuqori bo'lgan va hech qachon eskirmaydigan sohalar, zamonaviy sohalar bo'yicha o'qitmayapmiz-ku. Haligacha ana kollej yoki bir yangi nimalarga almashdi. Boring, haligacha shu joyda hududga kerak emas bo'lgan sohalarga o'rgatyapti. Yog'moy sohasi, qanaqadir injener, boshqa u hududda umuman u sohaga ehtiyoj yo'q, lekin bolalar o'qitib o'tiribdi. Yana uni aldayapmiz. Nima san bitirgandan keyin ikkitami uchta tomonlama shartnomalar tuziladi, bahokasi ish bilan ta'minlanadi. Bo'lmagan gap, biz aldayapmiz ularni. U ish bilan ta'minlanmaydi u yerni bitirgandan keyin, u ko'chada ishsiz qoladi. Shuning uchun nima uchun chetdan mutaxassis olib kelish kerak deyapman? Chetdan keladigan mutaxassis dunyoni, jahonni bozoriga mos bo'lgan ish bo'yicha u o'rgatish kerak. Bizlar birinchi navbatda xolimizmi yo'q, infrastrukturani yaxshilab joyida bolalarga yaxshi sifatli internet olib boraylik.
sifatli zamonaviy elektron bilimlar olish imkoniyatini yaratib beraylik, platforma qilib beraylik, svetlarni qishloqda o'chmaydigan qilaylik, ular uzilmasin, ta'lim olsin, o'qisin. Ana undan keyin u ishni o'zi topib oladi. Biz qidirib o'tirishimiz shart emas. Hozir biz 100 ta bolani yig'ib yana bir joyga, bir hafta 10 kun nimagadir tayyorlaganimiz bilan u chetga chiqqandan keyin nima ish bilan shug'ullanyapti? Qora ish bilan shug'ullanyapti. A biz uni toza ish bilan shug'ullanish uchun unga toza ish sharoit qilib beraylik. Shuning uchun birinchi navbatda o'zimizni ishki rezervlarimizni to'g'irlab olishimiz kerak. Haligacha men ishonchim komil, agar boyagidek tamagirlik, shaxsiy manfaatni sal chetga surish bizni mas'ullarimizda birinchi navbatda o'shalarda ko'p gap. O'shalar sal o'zlarini chetga surib, sal halol vijdonan ishlashga o'tsa, ana halollik vaksinasidan o'zlariga sal ukol qilib, 1 millionta ish o'rni O'zbekistonda yaratiladi. Men ishonaman bunga. Bir yilda chiqmaydi. Keyingisi, shundan ortgan qismini taklif, biz faqat har xil taklif bo'lishi kerak. Ortgan qismini biz faqat qora ish sifatida emas, uni yaxshi joyda ishlaydigan malakali ishchi sifatida tayyorlashga marhamat, chetdan yaxshi mutaxassislar olib kelaylikda o'qitaylik. O'zimizda shu ishga qoniqmaganlar marhamat u yoqqa chiqib yaxshi joyda ishlasin. Mana bu yerga tegib ketdi-ku uje. Kimsan eng qora borib qilayotgan ishda O'zbekiston, kimsan boshqa. Endi o'zimizni o'zimiz ma'lumotimizni sal o'ylashimiz kerak-ku. Aytayotgan qilmoqchi bo'lgan ishlarimiz faqat chiroyli gaplarda qog'ozda qolib ketyapti. Bu hammasi shaxsiy ana nima deydi, egoistik kayfiyat bilan bog'liq. Faqat o'zini o'ylashdan u yoqqa o'tilmayapti. Endi uzr endi. Ko'p gapirib yubordim-a? Birorta yollanma ishchi shartnomasiz paxta dalasiga chiqmaydi. Bu yil paxta mavsumida ishlovchi barcha yollanma ishchilar mehnat shartnomasisiz paxta dalasiga olib chiqilmaydi. Bu yil hasharchi atamasidan butkul voz kechiladi. Bu haqda Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Bahodir Umurzoqov ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, paxta terimi juda ham og'ir jismoniy mehnat bo'lganligi uchun tashkiliy va moliyaviy tomonlarni hukumat miqyosida har tomonlama yondashib yangicha ish tashkil etiladi. Endilikda paxta terimida qatnashuvchi yollanma ishchi mehnat shartnomasisiz paxta dalasiga chiqmaydi. Endilikda paxta dalasiga chiqqan ishchilarga hasharchi degan ibora ishlatilmaydi. Paxtada hashar masalasiga chek qo'yiladi. Paxta jarayonida albatta ko'ngilli holda mehnat shartnomasi bilan amalga oshiriladi, deydi Bahodir Umurzoqov. Bu yil 1 kilogram paxta uchun qancha haq to'lanishi ma'lum bo'ldi. Bu yil terilgan 1 kilogram paxta uchun 1000 so'm to'lanadi. Bu haqda Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Bahodir Umurzoqov ma'lum qildi. Unga ko'ra, bu yil paxtaning 1 kilosi uchun birinchi terimda 1000 so'm, ikkinchi terimda 1400 so'm haq to'lanadi.